Azad Nazar, men Sarvar Usman. 15 iyun NATO'ya a'zo davlatlar mudofaa vazirlari uchrashuvida Ukrainani bundan buyon ham qo'llab-quvvatlashga kelishib olindi. 15 iyun Qo'shma Shtatlar tez orada Ukrainaga yana qariyb 1 milliard dollarlik harbiy yordam berishini e'lon qilinajagi bildirildi. 16 iyun Fransiya prezidenti Emmanuel Macron, Germaniya kansleri Olaf Scholz, Italiya bosh vaziri Mario Draghi va Ruminiya prezidenti Klaus Yohannislar Kiyevga safar qildi. 17 iyun Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Johnson Kiyevga kelib ketdi. 17 iyun Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev Donetsk va Lugansk xalq respublikalari deb atalayotgan hududlarni Qozog'iston mustaqil davlatlar sifatida tan olmasligi to'g'risida bayonot berdi. Orta qolgan haftaning ikkinchi yarmida yuz bergan voqealar haqidagi bu xabarlarni yangilik tilidan so'zlashuv tiliga tarjima qilib berishini so'rab, ko'rsatuvga siyosatshunos Xurshid Habibni taklif qildim. Assalomu alaykum. Assalom. Xurshid, men hozirgina tilga olgan so'nggi yangilikdan boshlaylik deyapman. Qosim-Jomart To'qayev juma kuni Sankt-Peterburgda o'tkazilgan xalqaro iqtisodiy forumda Donetsk Xalq Respublikasi va Lugansk Xalq Respublikasi deb atalayotgan hududlar haqida aytgan gap shanba va yakshanbani ham bosib o'tib, eson-omon dushanbagacha yetib keldi va aftidan bu bayonot aks sadosi hali uzoq vaqt eshitilib turadiganday. Мы не признаём ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию. Shu sababdan biz na Tayvan, na Kosovo, na Janubiy Osetiya, na Abxaziyani tan olamiz. Bundan chiqdi bu tamoyil bizningcha Donetsk va Lugansk bo'lgan soxta davlat hududlariga ham qo'llaniladi. Yuvlayatsa Lugansk i Donetsk. To'qayevning bu bayonoti 3 kundan beri qizg'in muhokama qilinmoqda. Qozog'iston rahbarini jasurlikda ulug'layotganlar ham, uning bayonotiga skepsis bilan yondashayotganlar ham bor. Siz qanday fikrdasiz? Sarvar aka, aslida Qosim-Jomart To'qayev olamshumul bir narsa aytgani yo'q. Bu xalqaro huquqda o'sha qabul qilingan me'yorlar asosidagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining ustavida yozilgan ikki bir prinsipni eslatib o'tdi. Lekin Rossiyada shu bugungi kunda shunday bir umumiy ahvol yuzaga keldiki, ular o'zini yillar davomida o'sha targ'ibot mashinasi yordamida bir parallel dunyo yaratishdi. Bitta bir dunyo bor, bu o'sha Rossiyadan tashqaridagi davlatlardan iborat va boshqa bir dunyo Rossiya. Rossiyaning o'zini dunyosi bor. Va bular o'zini dunyosida o'zini xayolotlari, o'zini fikrlari bilan suzib yurishdi. Aslida esa dunyo umuman boshqa qonuniyatlar, boshqa nizomlar, boshqa qoidalar asosida rivojlanmoqda, boshqa hamma davlatlar. Biz shuning uchun bu yerda bir olamshumul narsa yo'q, boshqalar tomonidan adekvat insonlar tomonidan to'g'ri qabul qilinadigan bir bayonot bo'ldi. Endi albatta ta'kidlab o'tishimiz mumkin bo'lgan narsa bu Qosim-Jomart To'qayevning jasurligi. Ya'ni Putinning yonida turib, buni ustiga, ya'ni rossiyaliklar bir provokatsiya tarzida o'sha targ'imot mashinasini asosiy ustunlaridan biri bo'lgan o'sha boshlovchi Simonyanni, Margarita Simonyanni boshlovchi sifatida taklif qilishgan. Esingizda bo'lsa, bu Margarita Simonyanni xo'jayini, ya'ni eri Kiasyan Qozog'istonga nisbatan haqoratli gaplarni ham ishlatgan. Shuning uchun ya'ni Putinda boshqaruv uslubida shunday bir joyi borki, Putin intellektual odamlarni ustidan kulishga harakat qiladi, ularni mazaxlashga harakat qiladi va mana shunday bir podium diskussiya deymiz rus tilida, unga o'sha Margarita Simonyanni boshlovchi qilib qo'yish aynan Qosim-Jomart To'qayev bu sobiq Sovet davlatlari ichidagi hozirgi prezidentlarni bir intellektual salohiyatini qiyoslaydigan bo'lsak, eng intellektual prezident bu o'sha Qozog'istonning Sovet davridagi yozuvchining o'g'li, intellektual oilada yetishgan, suyagi
Kasım Cumart Tokayev'in suyagi halkara siyasatta katgan. Bu adam Birleşken Milletler Teşkilatı'nın Jeneva bölümünü başkargan. Bir neçiller babamda Kazakistan Teşkil İşler Vazirliğini başkargan. Ne fakat başkargan, belki bu Kazakistan Teşkil Siyasatı'nın fundamenti ve fundamentinin üstüne koyulgan birinci işlerinin muhaliflerden biri. Siz benimce ota muhim bir noktanı eslab ettiniz. Вопрос непростой, на него по-разному можно ответить, но все-таки я не могу вас не спросить о вашем взгляде на нашу спецоперацию, на ее неизбежность, как мы здесь считаем, и на ее правомерность, ну и вообще, что вы думаете, что в Казахстане думают по этому поводу. Уже Токаевке нисбетан Симоньянның берген бұл савалы өзге хас бір provokatsiya edi deyish mumkin, chunki o'sha uning turmush o'rtog'i Kia Sayanni o'sha qozoqlarni xafa qilgan bayonoti aynan Qozog'iston hukumati Ukraina bo'yicha pozitsiyasini aniq-tiniq bayon etgandan keyin bayonot edi. Qazaxi, qozoqlar, ey bo'g'irlar, bu nima noshukurlik axir? Ko'zinglarni ochib Ukrainaga qarab ko'ringlar. Chuqurroq o'ylab ko'ringlar axir. Agar bundan keyin ham ketimizni shunday jilpillataveramiz va hech kim hech narsa qila olmaydi desangiz, adashibsiz. O'rtoq o'yini tugadi. Hozir bu hayot mamot masalasidir. Сейчас это вопрос выживания. Симоньян buni bilmasligi mumkin emas edi va uning savoli ortiqcha edi o'sha joyda. Albatta fikringizga qo'shilaman. Nafaqat bu savolni ortishariki, balki bu albatta provokativ bir savol edi. Bir o'sha Qosim Jo'mart bular bir tomondan o'ylashdiki, bilamiz yanvar oyida Vladimir Putin Qosim Jo'mart To'qayevga juda katta ko'mak berdi. Ya'ni hokimiyatda qolishi, Nazarboyev klanini hukumatdan sidirib tashlab, o'zini mustaqil ravishda bir yangi prezidentlik davrini boshlashiga imkoniyat yaratdi va qandaydir ma'noda Qosim Jo'mart To'qayevni Putindan ma'naviy qarzi bor. Va shuning uchun qanaqadir bir bo'yni holda bu savolga javob berishda ikkilanib qolishini kutgan holda bir provokativ savol bo'ldi. Lekin Qosim Jo'mart To'qayev juda tajribali siyosatchi, balki Vladimir Putindan ham tajribaliroq siyosatchi, chunki aytganimizdek, uni faoliyati 90-yillarda boshlangan. Uni intellektual salohiyatiga boshqasiga e'tibor beraman. Shuning uchun Qosim Jo'mart To'qayev bu munozaradan g'olib sifatida chiqdi. Boshqa yana bir Sarvar aka bir jihatiga e'tibor berishingizni so'rardim. Qosim Jo'mart To'qayev, ya'ni bizda bir siyosatda gap borki, hokimiyat xalqning irodasini ifodalashi kerak. Va shuning uchun Qosim Jo'mart To'qayev bildirilgan fikrlar aynan qozoq jamiyatining irodasi. Buni alohida so'ramoqchi edim. Balki yana bu masalaga qaytarmiz. Qarang-da Xurshid, Qosim Jo'mart To'qayevning o'sha bayonoti 3 kundan beri muhokama qilinyapti internetni o'sha tarmoqlarni o'zbek segmentida ham. Ba'zilar emas, ko'pchilik bu yerda qandaydir bir xiyla bor. Bu Kreml bilan kelishilgan bir siyosiy fint deguvchilar ham bor-da. Bunga nima deysiz? Umuman men siyosat o'yin, shunaqa kelishuvlar, siyosiy fintlar bor degan fikrlarga qarshiman. Chunki bir Qozog'istondagi mustaqil davlatni prezidenti qanaqa bunday o'yinlarda albatta hokimiyatning orqasida qandaydir kelishuvlar bo'ladi, lekin uni javobi, uni bildirgan fikrlari birinchidan noto'g'ri narsa emas. Mana suhbatni boshida aytib o'tdim, bu dunyo miqyosida qabul qilingan umumiy bir qoida. Qosim Jo'mart To'qayev mana shu bir umumiy qoidani aytdi xolos. U o'zidan bir narsa qo'shgani yo'q, bir joyini yoki Rossiyaning xatti-harakatlarini jiddiy tanqid qilgani yo'q. U bugun o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotida boshqa xalqaro tribunalardan turib takrorlanadigan bir qoidani eslatib o'tdi xolos. Bu yerda aytib o'tganimdek, bir jasurlik elementi bor xolos. Bu yer uni yangi bir fikr deya masalan tahlil qilish noto'g'ri bo'lgan edi. Lekin bugungi kunda yuzaga kelgan vaziyat, masalan aytaylik,
Rossiyani o'sha 24 fevraldan oldin, urush boshlanishidan oldin xavfsizlik kengashining majlisi bo'ldi va o'sha majlisda Putinning yonidagi eng yaqin odamlar o'sha Medvedev, Patrushevlarni qo'llari, ovozlari qanday qaltirab o'sha yerda nutq irod qilishganini biz ko'rdik. Ularni Putindan qanday qo'rqishini ko'rdik, lekin Qosim-Jo'mart To'qayev mana shu Sankt-Peterburg xalqaro iqtisodiy forumida o'zini yo'qotmadi, o'zini bir mustaqil davlatning o'sha xalq tomonidan saylangan prezidenti sifatida tutdi. To'qayevni bayonoti yangilagan kunning ertasigayoq Kommersant nashri Qozog'iston neftining Novorossiysk orqali eksport qilinishi bilan bog'liq muammolar paydo bo'lgani to'g'risida yozdi. Aytilishicha, port akvatoriyasida 2. jahon urushidan qolgan 52 yaqin mina borligi aniqlangan. Bu gapga ishonganlar ham, minalar To'qayevning gapidan keyin paydo bo'lib qoldi deguvchilar ham bor. Har holda Kreml To'qayevning bayonotini javobsiz qoldirmasa kerak. Javob qanday bo'lishi mumkin agar o'sha Novorossiysk akvatoriyasida paydo bo'lgan minalar shunchaki bir tasodifan shu kunga to'g'ri kelib qolgan bo'lsa hamda? Endi bizda qo'limizda aniq faktlar yo'q. Masalan, biz o'sha Novorossiysk portiga borib, bu narsalarni bir ekspertizasini ko'rgan mustaqil kuzatuvchi yoki mustaqil ekspertni bir xulosasi yo'q. Shuning uchun aytishim, lekin Rossiyani biz masalan siyosatshunoslikda ko'p narsalardan qiyoslash orqali xulosa chiqaramiz. Masalan, Rossiya bunday hunarni, bunday yalg'i formachaqlikni birinchi marta qilyaptimi degan savolni o'rtaga qo'yishimiz mumkin va bu savolga javob yo'q. Bu birinchi marta emas. Rossiya bunday provokatsion harakatlarni, bunday o'sha hamkorlariga pand berish siyosatini 20 yildan beri butun o'sha Putin hokimiyati davrida amalga oshirib kelmoqda. Biz bilamiz, buni Turkiya bilan bo'ldi bunday muammolar, Ukraina bilan doimiy ravishda bo'ldi muammolar, hatto Belarusiya bilan bo'ldi. Belarusiya mahsulotlarini Rossiya bozoriga kiritmaslik haqida va ulardan qandaydir bir zararli moddalar chiqqani haqida yoki hattoki O'zbekiston bilan bo'ldi, masalan, O'zbekistondan qishloq xo'jalik mahsulotlarini import qilishda va boshqa, ya'ni juda ko'p qo'limizda misollar bor. Lekin qandaydir vaqt o'tgandan keyin, o'sha qandaydir bir siyosiy kelishuvlar bo'lgandan keyin birdaniga bu muammolar o'zidan o'zi tugab qoldi. Ya'ni o'sha chiqqan mikrob o'zidan o'zi yo'qolib qoldi. Shuning uchun aytishimiz mumkinki, bu yerda Rossiya o'sha Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayevning suveren bir davlatni rahbari sifatida chiqqan o'sha ma'ruzasiga, nutqiga va javoblariga bir reaksiya tarzida bir qitmirlik qilayotgan bo'lishi haqiqatga ko'proq yaqinroq. Masalaning yana bir jihati Checheniston rahbari bilan bog'liq. Shanba kuni Ramzan Qodirov o'zining Telegram kanalida shu yil boshidagi voqealarni eslab, o'shanda Qozog'istonni Rossiya saqlab qolgan edi deb ta'na qildi. Rossiya спасла Казахстан, ключевую роль сыграл Путин, когда Казахстан начал потерять суверенитет, кто помог? Ramzan Qodirov aytayotgan gap tomoshabinlarimizning ham xayoliga kelgan bo'lishi tabiiy. Xo'sh, To'qayev Ukraina bo'yicha o'zining Kremlga yoqmaydigan pozitsiyasida qat'iy turarkan, u qanday omillarni hisobga olyapti? Bu omillar orasida Qozog'iston fuqarolik jamiyatining pozitsiyasi naqadar kuchli? Mana endi boyagi savolga keldik. Bu savolingizga o'sha oldinroq javob bermoqchi bo'ldim. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, har bir hokimiyat, ya'ni demokratik davlatning qoidalariga ko'ra xalqning irodasini, saylovchining irodasini ifodalash kerak. Ya'ni saylovchi nima xohlayapti? Shu ma'noda qozoq va o'zbek jamiyatlarini masalan qiyoslaydigan bo'lsak, Qozog'istonda bir aksil Rossiya, ya'ni Rossiyadan xavfsiraydigan va Rossiyani xatti-harakatlarini harakatlariga tanqidiy ko'z bilan yondashadigan bir jamiyat yuzaga kelgan. O'zbekistonda esa buni tersi, ya'ni biz balki dunyodagi eng rossiyaparast jamiyatlardan birimiz. Buni tarixiy sabablari bor, buni hozirgi kundagi sabablari bor, chunki bizni 3 milliondan ortiq aholimiz Rossiyada tirikchilik qiladi. Shuning uchun bir davlatning ichida yashaganda unga nisbatan ijobiy fikrlar uyg'ona boshlaydi. Lekin Qozog'iston chegaradosh davlat bo'lganligi uchun Rossiya bilan ko'p ba'zi tortishuvlar kelib chiqadi. Bundan tashqari qozoq jamiyati ham Ukrainani boshiga tushgan bunday falokat o'zining ham boshiga tushishi mumkinligidan
o'sha to'g'ri haqli ravishda xavfsiraydi. Chunki mana 30 yildan beri Rossiya intellektuallari, deputatlari va boshqalari chiqishlarida Qozog'istonning davlatchilik an'analariga ega bo'lmagan bir millat ekanligini yoki Qozog'istonning shimoliy qismi Rossiyaga tegishli ekanligini ta'kidlab kelishadi. Shuning uchun Qozog'istonda bir aksil Rossiya jamiyati yoki unga tanqidiy ko'z bilan qaratgan jamiyat yuzaga kelgan. Shu ma'noda Qosim Jo'mart To'qayev Sankt-Peterburgdagi chiqishida mana shu o'zini jamiyati, o'zini millatiga bir ichidagi bir gapni tashqariga chiqarib bir prezident sifatida aytdi. Endi Ramzan Qodirovni gapiga keladigan bo'lsak, albatta Sarvar aka e'tibor beradigan bo'lsangiz, oxirgi kunda rossiyalik siyosatchilarning gaplari shu darajada, ya'ni ularning darajasi tushib ketdiki, hatto inson bir siyosatshunos sifatida ham ularni sharhlashga uyalib qoldi. Masalan, Medvedevning gaplari, Rogozinning gaplari, Peskovning gaplari, hatto shunday xalqaro davralarda yurgan Lavrovning fikrlarini bir siyosiy nuqtai nazardan yoki siyosatshunoslik nuqtai nazardan sharhlashga odam qiynalib qoldi. Chunki bular nima deydi, bir beldan pastdagi gaplarga, qanaqadir asosli bo'lmagan gaplarga aylanib ketdi. Shuning uchun Rossiya ko'proq Qozog'istonni emas, yanvarda To'qayevni hukumatini qutqardi, hokimiyatini qutqardi, yordam berdi. Lekin bu degani bir mustaqil davlat bitta yordam uchun albatta butun siyosatini Rossiyaga bo'ysundirish kerak degan ma'noni bermaydi. Gap Sankt-Peterburg iqtisodiy forumi haqida borarkan, to'g'riroq o'sha forumdagi To'qayevni bayonoti haqida gaplashyapmiz boyadan beri. O'sha forumga Taliban vakillarini ishtirokiga to'xtalmay o'tish mumkin emas. Novosti axborot agentligini xabar qilishicha, forumga Afg'oniston savdo-sanoat palatasi rahbari o'rinbosari hamda Afg'onistonning Rossiyadagi diplomatik missiyasi rahbari Jamol Nosir Garval kelgan. Rossiya Taliban hukumatini tan olmagan, boz ustiga bu harakat Rossiyada taqiqlangan. Mana shunday vaziyatda Taliban vakillari navbatdagi marta Rossiyada qabul qilinmoqda. Buni qanday tushunish kerak? Sankt-Peterburgdagi xalqaro iqtisodiy forum adashmasam 25 marta o'tkazilmoqda. Buni hatto ba'zi paytlarda o'sha Davosdagi xalqaro iqtisodiy forumga raqobatdosh o'laroq ko'rishdi va bu forumga juda ko'p dunyoning mashhur odamlari, siyosiy shaxslari, rahbarlari kelishgan. Fransiya prezidenti, Germaniya federal kansleri, Yaponiya bosh vaziri va boshqa va hokazo. Va bu yilgi forumga, bu yilgi o'sha yig'ilishga kelgan o'sha mehmonlarning ro'yxati avvalo juda qisqa edi. Bu o'sha To'qayev, Qirg'iziston bosh vaziri va Armaniston prezidenti va bundan tashqari kulgili sharhlarga sabab bo'lgan takliflardan, istihzolarga sabab bo'lgan esa bu Talibonni taklif qilinishi. Bundan tashqari Sankt-Peterburg o'sha gubernatori bilan Donbas dagi o'sha Donetsk xalq respublikasini rahbari Pushilinni forumni to'pdan o't ochib ochishi, bular hammasi hozirgi kundagi Rossiyani tushib qolgan ahvolini, shunday katta bir davlatni, katta bir potensialga ega bo'lgan bir davlatni xalqaro siyosat maydonida tushib qolgan darajasini ko'rsatmoqda. Taliban masalasi eng ziddiyatli ham eng kulgili masala, chunki Taliban Rossiya qonunchiligiga ko'ra terroristik tashkilot deb e'lon qilingan. Agar siz bir maqola yozsangiz yoki gazetada bir boshqa bir narsa e'lon qilsangiz va Taliban degan so'zni yozsangiz, uni orqasiga Rossiya qonunchiligiga ko'ra terroristik tashkilot degan izoh berishingiz kerak. Ya'ni bunday terroristik bir tashkilotni o'zlari taklif qilishdan sababi nima degan, ya'ni sababi nima degan bir savolga biz javob qidiramiz va buni sababi Rossiyani hozirgi kunda judayam kuchsizlanib qolgani va Talibonni Rossiyani o'sha orqa tomorqasi hisoblanadigan Markaziy Osiyoga bir zarar yetkazmasligi yoki boshqa bir joylarda, Suriyada masalan uning ta'siri ham bo'lishi mumkin, o'sha yerlarda bir Rossiyaga orqadan zarba bermasligini oldini olish uchun Rossiya hukumati bugungi kunda o'sha Talibonni sal daj qonunchilik taqiqlagan bo'lsa ham mehmon sifatida ko'rmoqda. Aytib o'tdingiz, uni o'sha Talibon Afg'onistonning Moskvadagi elchixonasi yopilgan, u yerdan
o'sha eski elchi chiqib ketgan va uni o'rniga endi hozir Taliban vakolatxonasi ochilgan. Bu ham juda ko'p shartlarga sabab bo'lgan edi, chunki bu xalqaro qonunchilikda, xalqaro huquqda ko'rilmagan bir ziddiyatli vaziyat. Xo'p, o'tgan haftaning ikkinchi yarmida Ukraina prezidenti mehmon kutish bilan band bo'ldi. 16 iyunda Fransiya prezidenti Emmanuel Macron, Germaniya kansleri Olaf Scholz, Italiya bosh vaziri Mario Draghi va Ruminiya prezidenti Klaus Johannisler Kiyevga safar qildi. 17 iyunda Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Johnson Kiyevga kelib ketdi. Bu safar arafasida, ya'ni 15 iyunda NATOga a'zo davlatlar mudofaa vazirlari uchrashuvi bo'lib o'tdi. Mudofaa vazirlari Rossiyaga qarshi turishida Ukrainani bundan buyon ham qo'llab-quvvatlash bo'yicha harakatlarni muvofiqlashtirishga hamda NATO kollektiv himoya salohiyatini mustahkamlashga kelishib oldilar. Ayni paytda davlat rahbarlarining bayonotlaridan Ukraina bo'yicha qat'iy umum pozitsiya yo'q deydi. Masalan, Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Ruminiyadagi fransuz harbiylari oldida qilgan chiqish chog'ida prezident Zelenskiy va Ukrainaning boshqa vakillari qachondir Rossiya bilan sulh muzokaralari olib borishga to'g'ri kelish haqida gapirdi. Macronning Rossiyani xo'rlamaslik kerak degan mazmundagi oldingi bayonotlari nafaqat Ukraina, balki Yevropa ittifoqi mamlakatlarida ham keskin tanqidga uchraganini bilasiz. Tanqidchilar Germaniya kansleri Olaf Scholzni ham suskashlikda ayblab keladi. Yevropa liderlarining Ukrainaga real harbiy yordam masalasida biroz taysallab turishi nima bilan izohlash mumkin turishini? Bu yerda bir nechta faktorlar bor. O'sha ta'kidlab o'tganingizdek, bugungi kunda G'arb davlatlarini bo'linib ketish balki xato bo'lar edi, lekin o'sha Ukrainadagi mojaroni tugatish, tezroq tugatish masalasida ularni fikrlari ba'zi nuqtalarda bir-biriga unchalik ham yaqin emas. Xususan eski Yevropa, o'sha eslab o'tganingizdek, Italiya bosh vaziri, Germaniya federal kansleri, Fransiya prezidentining o'sha ziyoratidan, rasmiy safaridan juda ko'p odam hadiksiragandiki, bular Zelenskiyni o'sha Rossiya bilan muzokaralarga hozir majburlashi mumkin, Qrim va Donbassdan voz kechishga majburlashi mumkin, tezroq sulh tuzilish tarafdori bo'lishi mumkin. Ularga qarshi o'laroq o'sha Buyuk Britaniya, Polsha, Baltiq bo'yi davlatlarini umuman boshqacha bir pozitsiyada turganligi, Ukrainaga ko'proq qurol yetkazib berish kerakligi, Ukraina armiyasi albatta Rossiya armiyasi ustidan g'alaba qozonib, shundan keyingina bir yangi shartnomalar sulh bo'lish haqidagi boshqa bir alternativ pozitsiya bordek. Lekin bu o'sha uchrashuvda bu narsa aytilgani yo'q, Zelenskiy hech narsaga majburlangani yo'q. Qaytanga Zelenskiyga o'sha Ukrainaning Yevropa ittifoqiga nomzod sifatida ko'rsatilishi, rasmiy maqom berilishi haqida e'lon qilishdi. O'sha Yevropa ittifoqining eng katta 3 davlati bunga rozi ekanligini bildirishdi. Qurollarni agar sekin berilayotgani sabablari bu ichki, chunki Yevropa bunday urush bo'lishi mumkinligini kutmagandi. Yevropa davlatlari kichik-kichik harbiy mojarolarda harakat qilishgan bo'lsa ham, lekin bunday katta mintaqadagi katta urushda o'zlaridan ortib boshqalarga beradigan qurollari ko'p emasligi ham ma'lum bo'lib qoldi. Shuning uchun bular ikki tomonga qarashadi, ya'ni o'zini mudofaa salohiyatini yo'qotmaslik va ortiqcha qurolni Ukrainaga berish. Bundan tashqari, buni siyosiy taraflar shundanki, Yevropaning katta davlatlari Rossiyaning nazoratsiz mag'lubiyatga uchrashi va nazoratsiz parchalanib ketishidan hadiksirashmoqda, chunki bu agar bunday variant yuz beradigan bo'lsa, hozirgidan ham va yana juda uzoqqa cho'ziladigan ichki mojarolar Rossiyada yuzaga kelishi mumkin va buning natijasida Yevropaga yetkazib berilayotgan o'sha xomashyo tovarlarining keyingi 2-3 yil emas, balki keyingi 5-10 yilda ham Yevropaga yetkazib berilishi bir muammoga aylanishi mumkin. Shuning uchun Yevropaning katta davlatlari bu yerda shunaqa bir ham sıx ham kabob ham kuymasin qabilidagi bir siyosat yurgizishmoqdaki, Rossiya ham bu urushdan juda katta zararlarsiz va iloji bo'lsa bir o'sha butunligini bir saqlab qolsin, chunki bilamiz, masalan, Rossiyaning gaz neft konlari Sibirda joylashgan. Hech bo'lmasa o'sha mintaqagacha bir katta bir davlat bo'lib qolishini, menimcha, istashmoqda. Shuning uchun Ukrainaga
katta, çünkü biz Rossiyanın kudretini, harbi salohiyatini ko'rganimiz yok ve Rossiya Ukrayna'ya bazı NATO'nun ilg'or qurollarini ko'proq miqdorda yetkazib berilishi Rossiya armiyasini qaqshatqich mag'lubiyatga uchrashiga olib kelishi mumkin. Avvaliga 3-4 kunda tugashiga ishonilgan. Rossiya armiyasi blitzkriegni amalga oshira olmaganidan keyin 1-2 oyda tugab qolsa kerak deb ishonilgan. Urush hanuz tugay demayapti, Xurshid. 20-iyun kuni olingan xabarlarga qaraganda Rossiya Ukrainaning Severodonetsk shahri ustidan to'liq nazorat o'rnatish uchun havodan zarba berishni davom ettirmoqda. Ukraina armiyasi bosh shtabining xabar qilishicha Rossiya kuchlari Severodonetsk yaqinidagi Liman va Uglidar shaharchalariga Su-25 harbiy samolyotlardan zarba berdi. Bir kun oldin Britaniya armiyasi bosh shtabining yangi boshlig'i general Patrick Sanders Britaniya armiyasi Rossiyaga qarshi harbiy harakatlarga tayyor turish kerak deb bayonot berdi. Nahotki urushning Ukraina chegaralaridan tashqariga chiqib ketish xavfi bor. Sarvar aka, biz urushni qancha davom etish haqida men sal boshqacharoq fikr bildirgan edim, agar eslasangiz, ya'ni bu urushni uzoq davom etishini prognoz qilgan edim. Shu chunki Rossiya harbiy armiyasi o'sha biz o'ylagandek, qog'ozlarda yozilgandek kuchli armiya bo'lib chiqmadi. Uning qurollari NATO qurollaridan ustun emasligi, balki juda ancha past ekanligi bilindi. Bundan tashqari Rossiya davlatchiligida o'sha avj olgan korrupsiya, poraxo'rlik Rossiya armiyasini ham qudratini tamoman yeb bitirgani aniq bo'ldi. Rossiya bugun dunyoning o'sha 24 fevral kuni dunyoning ikkinchi harbiy qudratiga ega bo'lgan davlat sifatida urushga kirdi va bugun u dunyoning ikkinchi harbiy qudratli davlati emas, balki 10-chi, hatto uning kuchli 10-likka kirishi ham juda aniq bir ma'lumot emas. Uning qurollari, shaxsiy sostavini, o'sha motivatsiyasi bu urushni g'alaba bilan tugatishga yetishmayapti, lekin qurollarining son-sanog'i ko'p. Urushni Rossiya hududiga yoyilish ehtimoli mana nazarimda juda kam, chunki Ukrainani masalan agar rahbarlarining fikrini tinglayotgan bo'lsangiz, masalan Rossiya hududiga kirib Moskvagacha boribmi yoki boshqa joyga davlatni bir parchalash yoki uni mag'lubiyatga uchrashish o'sha yerda qasos olish bir kayfiyatini ham yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni ruslarning keyingi avlodlari aynan mana shu mag'lubiyat uchun bir qasos olish alamzadaligida yurishi mumkin va bu butun rus jamiyatiga jiddiy sotsial psixologik o'sha ta'sir qilishi mumkin. Shu ma'noda Ukraina bunday maqsadga, Ukrainaning bunday maqsadi yo'q. Aytib o'tganimdek, g'arbiy chegarachi, g'arbiy chegara. Xo'p, Rossiya tomonga oshib o'tmasin urush. Ukrainaning g'arbiy chegarasigacha, Yevropa tomongacha. Urushning g'arbiy o'sha g'arb davlatlariga, Baltik bo'yi davlatlariga ham o'tish, ko'chib o'tish imkoniyatini men juda ham kam deb bilaman. Hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, masalan Severodonetsk 100 ming aholiga ega bo'lgan kichkina bir shahar. Bu shaharni asosiy ahamiyati nimadan iborat? O'sha Lugansk viloyati Ukrainaning ikkiga bo'linib ketgandan keyin uni o'sha Lugansk shahri ma'muriy markazi Rossiya qo'lida qolgan yoki hozir o'sha separatistlar qo'lida qolgandan keyin Ukraina bir administrativ ma'muriy markaz qilishga majbur bo'ldi va shu ma'muriy markaz sifatida Lugansk uchun Severodonetsk tanlandi, Donetsk uchun Mariupol tanlandi. O'shaning uchun bular Mariupolni qamal qilib hozir qo'lga olishdi, lekin kichkinagina Severodonetsk shahrini mana bilmadim may oyini o'rtalaridan beri u yerga o'sha tashlanib hujum qilishmoqda, lekin hali uni egallash olgani yo'q. Ya'ni Severodonetskni egalla olmagan bir armiyaning g'arbiy chegaralarini ko'zi Polshaga yoki Baltik bo'yiga hujum qilishini, hatto men g'arbiy ekspert emasman, lekin siyosatshunos sifatida ham tasavvur qilish juda qiyin. Rahmat Xurshid. Siyosatshunos Xurshid Habib bilan bugungi Ozod nazarda suhbatlashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Görüşkünce.